Yok yok, ketdik oğa, jolmayalım. Bilganmidinglar, bilganmidinglar. Assalomu alaykum bolalar hammaga. Bugun bizning mehmonimiz Sher Turtkolskiy. Ash Turtkoldan kelgan. Ishlar qanday oğa? Finallar o'tib, ikkinchisiga start zaryajini turibdimi? Bomba bo'ldi. Mana o'zi bilet bormi deyapti, bratlar o'zi so'rayapti. Так, hozir kutamiz endi. Bilet keyin sotamiz. Bilet. Da. Hammaga assalomu alaykum. Biz inshaalloh birinchi turni o'tirdik, ikkinchi turga start berdik. İkinci turga 5 ta chotki mashina avtomobillar bilan start berdik. 2 ta Mercedes. Aha. 3-chi o'ringa Largus, 4-chi o'ringa esa Gentra avtomobili, o'zbeklarning sevadigan Lacetti Gentra. Katta bolalarniki. Katta bolalarniki. 5-chi o'ringa Peugeot mashinasini qo'ydik. Xullas qolam do'stlar, yuqorida aytib o'tganimizdek, eta chotfir chestlar chestlasa, axriyanda mashinalar finalda o'tdi, qatnashdi, o'tdi, yutdi. Mashinaga mashina oldi, pulni olgan pulni oldi va hamma prizlar tarqatib berildi. Endi o'zi kelishganimizdek, undan oldin aytganimizdek, so o'zi Mercedeslar etat Largus. Largus eta samy glavny. Granitsaga. Da, granitsaga. Og'a kirdi, chiqdi. Yuk, yuk hammasi. Reklamasi ham tekin. Da. Так что, do'stlar, unda ishtirok etamiz. Biletlar soni hammasi ko'rsatilgan. Kelinglar hozir mashinalar bilan tanishib chiqsin. Aytgan boshqa, ko'rgan boshqa. Do'stlar, bu hammasi emas. O'yin ichida yana o'yin bor. Bu haqida hozir Sherzodbek nima o'zi o'yin ichida o'yin. Mana Mercedes qo'yilmaganmish qilib, lekin o'ynaymiz hozir agar shu bo'lsa. Kim 10 tadan bilet olsa, o'sha odamlar bu o'yin ichidagi o'yinda qatnashadi. Bizda 100 tadan o'tganda o'yin ichidagi o'yinni o'tiramiz. Bunda 10 ta odam 10 mingdan yutib oladi. Agar 20 bilet olsa, 100 ming pul shu. 2 ta bilet beriladi. 30 ta olsa 3 ta bilet, ana shunaqa. Bundan tashqari 190 ta pul priz sovg'alarimiz bor. Tushunsa. Ya'ni hozir qarang, 10 ta bilet olsam, men 2 o'yin ichidagi o'yinga qatnashaman. 20 ta olsam, undan keyingisiga qatnashaman. Yo'q, yana 2 ta bilet beraman. Ha, 2 ta bilet. Ha, o'sha biletlar o'yin ichida, ya'ni finaldan oldin o'ynalib, 10 mingdan pul yutug'i bor. Ya'ni 100 ming pul. Tekin bilet. Это tekin bilet. Так что, do'stlar, aksiya ichida aksiya ko'ryapsizlar, qachon bu endi legendar Mercedes-Benz'ga? Narkovizor bilan mana shu Mercedes'ning 3-chi o'ringa. 3-chi turda o'zi. 3-chi turda. Yo, do'stlar, 1-chi tur tugadi, tanishib chiqishingiz mumkin. 2-chi tur o'zi dang'alab ketyapti. Og'alar, gazini bosamiz. To'rtko'l, Xorazm, Polni, Vestes bizni ko'radigan bolalar. Sherzod aka ishonchli. Finalni ko'rdilar, final turibdi. Qay chiqadigan levo, pevo tema yo'q. Shuning uchun 3-chi turda ham qatnashamiz, o'zimiz olamiz, Sardarbek qatnashamiz, xudo xolasa. İyi, şu an. Ama omad tilaymiz, sog' salomat bo'linglar, kanalga obuna bo'ling.